Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizning kuzatib borayotganlar. Bugungi obyektimiz Toshkent viloyati Yangi Tashmi postidan 5 km kirganda Tutzor mahallasida joylashgan 3-6 sotug yer maydoniga 5 xonali qilib qurilgan uchastkamizni bugun sizlarga video obzor qilib beramiz. İkkita yonma-yon uchastka tushgan, ikkinchisini ham xudo xolisa kelib gaplashsanglar bo'ladi. Xudo xolisa tez orada remontdan chiqadi ikkinchisi ham. Videoning oxirida ozgincha kirib, ichkari qismidan ko'rsatib beraman. Hozir bitganidan boshlab video obzorini davom ettiramiz. Hurmatli obunachilar, hozir ko'cha qismida turibmiz. Ko'chalari ham keng, mashina qo'ysa bo'ladigan joylari mavjud ko'cha qismiga. Eshik darvozalariga bitta baho berib qo'yasizlar. Kirish darvoza qismi. Sifatli darvozalar qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Bismillahirrahmanirrahim. Kirganimizda darvozaxonaga ikkita mashina sig'dirsa bo'ladi. Darvozaxona qismiga darvozaxonaning patolog qismi alkafon qilingan, hurmatli mijozlar. Fasad qismini bitta chiroyli qilib ko'rsatib o'taman. Fasad qismini ko'rinishi hurmatli obunachilar, gabrazni bo'lib tushgan uchastkamiz. Xo'p, yo taraf kirish darvozaxonasi o'ng tarafda o'zini rakvinalari joylashgan. Uylarigacha daje qo'yib berilgan hurmatli obunachilar. O'ng tarafda kirganda yozgi oshxonasi joylashgan. Yozgi oshxonasining ko'rinishi hurmatli obunachilar, kerama granit dan qilingan 4 ta ko'zli gaz plitalari mavjud. Bu tarafta rakvinalar mavjud, qozon, barbekyu, yozgi oshxonasining ko'rinishi. Yozgi oshxonani yonidan podval qismiga tushiladi. Podval qismini ham bitta chiroq qilib ko'rsatib o'taman. Podval qismining ko'rinishi, hurmatli obunachilar. Kotelnisi shu yerda joylashgan. Zina orqali tushiladi. Xo'p, yozgi oshxonani yonida qishki oshxonaga o'tish eshiklari mavjud. Hozir asosiy eshigidan kirib batafsil ko'rsatib beraman. Bu taraf asosiy zdaniyamiz. Hovlisida ikkita yashil maydonlari mavjud. O'zini fontanchilari ham bor, hurmatli obunachilar. Chap tarafda kotelnisi joylashgan, uyning yurak qismi. Kotelnisining ko'rinishi va bu tarafda sanozal ham mavjud ichida. Uning ko'rinishi bismillohir rohmonir rohim deb uyimizning ichki qismiga kiramiz. Hurmatli obunachilar. Xo'p, kirganimizda bitta katta hol bo'ldi. Hol qismi hol bo'ylab xonalarga kirib ketiladi. Patolog dizayniga o'zingizlar baho berib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar. Chap taraf kirish oynalar qo'yilgan mana bunaqa. Pol qismi laminat qilingan, bu yerda isitish tizimi tepli pol orqali. Xo'p, 3-6 sotuq 5 xona bo'libdi. Xo'p, o'ng tarafda mehmonxonasi joylashgan. Mehmonxonasining ko'rinishi hovliga qaragan panoramali derazalari mavjud va mehmonxona orqali qishki oshxonasiga o'tiladi. Oshxonasining ko'rinishi. Mebel texnika qo'ygani tayyor holatda, hurmatli obunachilar, patolog dizayniga bitta baho berib qo'yasizlar. Oshxonasining ko'rinishi, hovliga qaragan panoramali derazalari mavjud va bu tarafdan yozgi oshxonasiga chiqish eshiklari joylashgan. Bu qismi patologga e'tibor bergan bo'lsanglar, aylanasiga projektorlar qo'yilgan. Keyingi xonamizdan boshlaymiz. Keyingi xonamiz yotoqxona bo'ldi. Kattalar yotoqxonasi isitish tizimi radiator orqali va kattalar yotoqxonasidan uyimizni orqa hovlisiga chiqish eshiklari joylashgan. Orqa hovlisini ham hozir chiroyli qilib ko'rsatib o'taman. Orqa hovlisi joylashgan. Va o'zining ichida sanozal bilan. Sanozal qismining ko'rinishi.
130,000 dollarga so'ralyapti, hurmatli obunachilar. Keyingi xonamiz bitta bolalar yotoqxonasi bo'ldi. Isitish tizimi radiator orqali pol qismi laminat devorlar bo'yqilingan. Bu qismining ko'rinishi orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud. Bolalar yotoqxonasini televizor qo'ygan sharoitlar mavjud va konditsionerga ham joylar tashlab ketilgan. Keyingi xona yana bitta yotoqxona bo'ldi. Bu yerda ikki xil abay ishlatilgan, hurmatli obunachilar. Orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud, isitish tizimi cho'pli pol emas, radiatorlar orqali. Atom dizayniga va lustralariga bitta baho berib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Pol qismi laminat qilingan, devorlarga ikki xil aboylar ishlatilgan. Ishlar ruchkalariga bitta baho berib qo'yasizlar. Mana buni bosib turib tortish shart emas, bu qo'ysangiz o'zi yopiladi. Bu tarafda yana bitta yotoqxonasi bo'ldi. Orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud. Bu yerda ham ikki xil abay ishlatilgan, hurmatli obunachilar. Pol qismi laminat qilingan, devorlarga ikki xil aboylar ishlatilgan xonamizda ham televizor qo'ygani va konditsionerga sharoitlar mavjud. Va bu tarafda bitta umumiy sanuzal joylashgan. O'zining ichida bidalari bilan. Hurmatli obunachilar, hurmatli bizning kuzatib borayotganlar. Uy proyekti bo'yicha va dizayni bo'yicha va 130,000 dollarga arziydimi yo'qmi? Kommentariyada o'zingizlar yozib qoldirasizlar o'zingizlarning fikrlaringizni. Dizayn va proyekti bo'yicha sizlarning fikrlaringizni kutib qolamiz, hurmatli obunachilar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Uy egalari nomerini pastda qoldiramiz, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Sizlar bilan Uy Bozor TV kanali bo'ldi.